Bu bir marta og'ir ko'tarib qo'yganligi uchun bo'ladigan ish emas. Bu yerda siz aybdor emassiz, boshqa aybdor emas. Bu yerda bolani noto'g'ri qomatini shakllantirganligi aybdor. Bunda ota-ona ham aybdor, maktab ham aybdor, davlat ham aybdor bu narsada. Bitta siz aybdor emassiz, tushundingizmi? Maktabda bu qiyshiq o'tirgan, qiyshayib yurgan bunaqa buni hech kim qo'lini ushamagan. Hech kim ushamagan qo'lini. Yo'q, to'g'rilab o'tirdi, ukaska bilan urmagan. Tanani to'g'rilagan, mana o'tir, qo'liga mana ushab o'tir demagan. Bu yerda maktab aybdor. Bog'cha ham aybdor undan oldingi. Ota-onasi aybdor uyda payqamagan. Mana bu maktabda darsdan keyin ana ixtisoslashtirilganda o'qiganda rassomchilikda bir rasm chizib kuni bilan boyagida bo'lgan, abitdan keyin rasm chizish bilan bo'lgan. O'sha bir qo'li bilan chizib bunday qiyshayib o'tirganmi yo? Qiyshayib o'tirgan, lekin hamma rassomlar qiyshiq emas-ku, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Narigi rassomlar to'g'ri-ku, demak ular o'ng qo'lni ham, chap qo'lni ham o'ng tomonlama ishlasa ham, chap tomonlama ishlasa ham, narigi qo'lni ham har yarim soatda, bir soatda ishlatib turgan, bu qo'lim qotib qolmasin, rudiment bo'lib qolmasin deb. Bahona izlasangiz bahona ko'p.